Nimaga u? Oy. Nimaga? Nimaga? Nimaga o'chdi? Nimaga? Nima qilganingiz bu? Esingiz joyidami? Mana shu televizorchi sizdan qimmat turadi. Qiliqlaringiz jonimga tegdi. Sen yomonsan. Yo'qol. Bor yo'qol. Qachon olib ketasan, a? Bor yo'qol. Qachon sendan qutulaman? Koshki yer yorilsa yerga kirib ketsa. Sanayaq, sanayaq. Oh! O'chir ovozingni. Hozir shuni tiqib olaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum dada. Urishdi mani, urishdi, urishdi. Ha, nima bo'ldi? Yomon bu. Ko'rmaysizmi? Ha. Dadangiz bitta-yu bitta televizorimizni sindiribdilar. Yomon, Mayli, yomon. qo'yur. Yomon. Nimaga yomon, qo'yarkanman? yomon. O'g'limiz multfilmni nimada ko'radi? Keyingi oy amallab olib beraman. Bor yo'qol. Sabr qilib tur. Yomonsan. Ungacha nima qilamiz?